Hammaga assalomu alaykum, o'rtoqlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Xo'p, o'rtoqlar, bu video основной Toshkent shahri va Toshkent viloyatiga tegishli. Videoni maksimal tarqatib, поддержка berib yuboramiz. O'rtoqlar, mahallamizda o'zimni singlim, shu bilan boshqa bir ikkita yana ayollar birlashib bir xususiy tadbirkorlikka boshlashgan. Bu tadbirkorlik bo'yicha ozgina sizlarga ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ko'rayotganinglar chuchvara, o'rtoqlar, rangidan ko'rayotgan bo'lsanglar, домашний qilib tugilgan, chiroyli, ichi to'la go'sht. Mana bunimiz yupqa qilib tayyorlangan lag'mon. Lag'monni ham borku, o'rtoqlar, biri qatlama xamir. Mana bu somsaga xamir, xamirni birlaridan, mana yana tayyor yarim mahsulotlarimizdan somsa uchun. O'rtoqlar, bu narsalarni istalgan miqdoringlarda Toshkent va Toshkent viloyatiga заказ bersanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, sizlarga yetkazib beriladi. O'rtoqlar, bu chuchvarani yegandan keyin haqiqiy chuchvara ta'mini sezasizlar. Bu bizni do'konchi akalarimizga yaxshi taklif. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Nomerlarni qo'yib qo'yaman. Xudo xohlasa, chiroyli qilib aytgan miqdoringlarda yetkazib beriladi. Javob.